Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana passajlarimizni Buxoro yo'nalishi bo'yicha passajlarimizni o'tkazdik. Mana bu yerda esa Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha registratsiya boshlandi. Mana hamma passajlarimiz mana shu yerda. Xohlasa bemalol murojaat qilaverasizlar. Eng arzon va ishonchli biletlarni qilib beramiz. Hamda o'zimiz kelib, o'zimiz kuzatib qo'yamiz mana. Ponni bo'lgan reyslar mart oylariga hozir arzonroq variantlari 9.5 ming, 9300 rubldan boshlangan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa aviasur xodimlari sizga xizmat qilamiz hamda o'zimiz kelib, mana o'zimiz kuzatib yuboramiz. Hurmatli yurtdoshlar, nomerlarimizni qoldiramiz. Nomerlarimizga bog'laningizda, mana soat hozir 11:30-12 bo'lyapti. Aeroportdamiz. Biz o'zimiz sizlarga qo'ldan kelgancha xizmatlarimizni qilamiz hamda har bir passajerimizni sanomon uyiga kuzatib qo'yishga harakat qilamiz. Hech qanday muammolarsiz. Aldanib qolmangizlar, arzon va ishonchli joylardan bilet olingizlar. O'zlari kelib kuzatib qo'yadi, akalarimiz bor mana shu aviakassasi bor akalarimiz. Biz bor mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Aviakassa aviasurxon xodimlariga like bosib, qatnashga qilingizlar, nomerlarimizga hamda opsiyada telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Telefon raqamlarimizga bog'lanishlaringiz mumkin. Tonni to'lgan samolyot. Sotilgan narxi 6.5 mingdan 12.5 minggacha sotildi mana shunga biletlar. Xudo xolasa, hozir sizlarga endi Buxoro yo'nalishi bo'yicha bo'layotgan registratsiya jarayonini ko'rsataman. Bularga yuklarni iloji boricha yuk olmangizlar, chunki deganda yukni Qanot Sharq kompaniyasiga 300-350 rubl hamda Yamal kompaniyasigacha 500 rublgacha tashkil etadi. O'shaning uchun bunga yuk shart emas, o'shaning uchun yuklaringizni iloji boricha O'zbekiston havo yo'llariga olingiz, mana Buxoro yo'nalishi bo'yicha registratsiya. Hurmatli yurtdoshlar, bizni podeshka qilish uchun bitta like bosingizlar. Podeshka qilingizlar, Telegram kanalimiz opsiyada arzon biletlar narxlar chiqsa qo'yib boramiz kunlik.